Eri bilan munosabati yechimi bo'lmayapti. O'shanga nisbatan parallelna boshqa bitta muammosini yechishini aytasiz. O'ylang, nima narsalaring bor, nima bilan shug'ullanasan, nima qilishing kerak, yana nima muhim ishlaring bor, shu er bilan urush janjaldan boshqa yana nima muhim ishlaring bor deb so'raganingizda, u aytadi, bu ishim bo'ldi, parallelni mana bu ishingni qilib ketaverasan, joy-joyda bu ham o'z-o'ziga tushadi. Chunki uni energiyasini, e'tiborini siz eri bilan mojaroda kelishuvga kelolmayapti, uni energiya bilan e'tiborini boshqa tarafdagi parallelni boshqa narsaga burvorasiz. Oqimni, ariqni boshqa yoqqa burvorasiz. Avtomatika uni yechish orqali u bilan o'ralashadi, u muammoni yechadi, parallelni erinib ham yechib ketadi o'sha joyda. Chunki bir ko'tarilganda boshqa bilan ish bilan chalg'idimi, mushuk pasayadi o'sha joyda. Pasayadi, ya'ni bitta yashab yetadi. Bitta ustidan anov qilib o'tadi.